Assalomu alaykum. Turfa olam hozir hikoya qiladigan voqea 2013-yil Amerika Qo'shma Shtatlarida sodir bo'lgan. Xizr Clark ismli yosh ayol 2013-yil iyun oyida 7 oylik Lucas ismli o'g'lini har kungiday shaxsiy inagasiga qoldirib ishga ketadi. Oradan hech qanday vaqt o'tmasdan Clark xonimning uyiga inaganing mashukasi jahl bilan bostirib kirib, yosh inaga bilan janjal ko'taradi. Janjal rostmana mushtlashuvga aylanib, ikki nopok kishining kasriga 7 oylik go'dak qoladi va Lucas vafot etadi. Xizr Clark o'g'lini yo'qotganiga ko'nika olmay, o'z joniga qasd qilishgacha borib yetadi. Ammo bu ayriliqqa u boshqacha davo topadi. Balki uning qarori juda ham to'g'ridir. 2013-yilda Amerika Qo'shma Shtatlaridagi yurak ko'chirib o'tkazish bo'yicha eng tajribali shifokorlarga ega shifoxonalardan biri Phoenix gospitalida bir necha yildan beri o'ziga donor kutib yotgan xasta yurakli Jordan Drake ismli qizaloqqa Xizr Clark vafot etgan o'g'lini yuragini berishga rozi bo'ladi. Operatsiya tamom bo'lgandan keyin bolasining yuragi urayotganini eshitgan Clark xonim qizga uzoq va baxtli hayot tilab shifoxonani tark etadi. Oradan yillar o'tgach, o'sha qizaloq uni hayotini saqlab qolgan Clark xonimga minnatdorchilik bildirish uchun Kaliforniyaga keladi. Siz ko'rayotganlar ushbu hayajonga boy daqiqalarda olingan suratlardir.